Assalomu alaykum. Keyingi uylarimizdan ko'rsatishni boshladik. Buxoro shahar orbitada joylashgan uyimiz. 5 qavatli uyning 3-chi etajida joylashgan 2 xonali korobka uylarimizni ko'rsatib o'tamiz. Mana bu bitta xonasi, mana bu yerda bitta katta xona. Ko'pchilik so'rasdi edi, aka korobka uylardan ko'rsating, o'zimiz keyinchalik o'zimizni didimizga mos qilib olamiz degan aka ukalarimizga mana korobka uylardan ko'rsatyapmiz. To'g'rida oshxonasi bo'ladi. Oshxonadan o'rtadagi devorni olib tashlab, o'zlaringizga mos qilib olishlaringiz ham mumkin. Mana bu sanuzellari. Sanuzellari bu yerda, mana bu yoqda o'ng tarafida oshxonasi joylashgan. Mana bu oshxonasi. Bemalol telefon qilaveringlar ekran yuzidagi nomerlariga. Sirroshni sotiladi. Arzon narxlarda Buxoro shahar orbitada joylashgan 5 qavatli uyimizning 3-chi etajida joylashgan korobka uylarimiz. Mehnatimizni qadrlash uchun bir donadan like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.